Без ничего. Aksiya qancha vaqt Давайте. davom etadi yana? Делайте укол. Ha, hali beri tugamaydi. Keyin oxiri ko'p. Зеленый этот должен загореться. Moy almashtirish ro'zga yetkazilgan bo'lsa, mana shuni tavsiya etaman, chunki almashtirganinglarda bonusiga mana bu shampun, 1 litrli shampun и delfinlarga qo'shib aksiyada ekan. И yaxshi tomoni, hamma joyda Давайте, hozir кто Eron правильно сделает, bilan он загорится. Amerika shu nima urush bo'layotgani tufayli moylar narxi oshgan, neft narxi oshishi ketidan bularda hali ham eski narx ekan. О, Abbos aka, mana aksiyada shampun bilan delfinlar qo'shib berilar ekanku moy almashtirganingizga. Али, Антон. Shu aksiya qancha vaqt davom А, etadi? Юра. Извини, Юра. Ha, hali beri tugamaydi. Keyin oxiri ko'p. Keyin mana bu narxlar o'zgaryapti, mollar narxi oshyapti. Shu остатка lar qancha bor yana, qanchaga yetadi taxminan? 3 oycha yetadi. 3 oycha bemalol. Антон, попробуешь? Almashtirish. 3 oydan keyin o'sha.